yetib kelib, ko'ksingizning ostida nedir yashayotgan bo'lar bu kino. Yodim o'tsa xayolingizdan, tushasizmi siz ham larzaga, rozimisiz hayotingizdan menga berkan oniy lahzaga. Yolg'izlikning girdoblarida, chorasizlik bo'lganida tosh, mening uchun yuragingizdan to'kasizmi biron tomchi yosh? Kesib o'tsa nigohingizni, muhabbatning qovjiroq labi, siz ham qattiq sog'inasizmi? Sevasizmi? Sevasizmi siz ham menga? Tunda nogoh uyg'onasizmi? Dilingizga kirgan titroqdan turasizmi og'ir xo'rsinib? Chiqasizmi asta yotoqdan? Chidaysizmi? Jimgina mendek qoningizda yongan olovga. Yoningizga bir kuni borsam, yoningizga bir kuni borsam, bermaysizmi keyin birovga? Bermaysizmi? Yo'llar tikka tushganda ham